O'zbekistondagi tug'ruqxonalardan onalar va bolalar o'ligi chiqishda davom etmoqda. Ekspertizada nima javob berishdi? Ekspertizada suv kamligidan, suv yetmaslik, havo yetmasdan o'lganligi deb aytdi. Qo'lidan kelganini qilishmadi bular. Qaramadi. Endi qanaqa etamiz uydagilariga deb ishini oldi. Hammasiga pul kerak bular, pul, dardi pul. Qaysi doktor ko'ryapti? Sizlar doktor gaplashganmisizlar? Qo'lidan kelganini qilishganda bizani bola tirik bo'lar, tirik qolar. Bosh ko'ringan paytda shundoq sug'urib olishdi bolani. Qalampiruzga Toshkent shahrining Chilonzor tumanida joylashgan 7-chi tug'ruqxonaga suvi ketib kelgan ayolga hech kim qaramagani oqibatida bola onaning qornida vafot etganini aytib murojaat qilishdi. Aynan shu tug'ruqxonaga yaqinlarini olib kelganlar ham, o'lik farzandni dunyoga keltirgan ayol ham raddomda pulingizga qarab muomala qilishlarini aytmoqda. 4 kundan beri kelganmiz. Suv ketib olib keldim. Gilamlarim ho'l bo'lib ketdi deb iltimos qildim oyog'im tagiga. Tiz cho'kdim shularni qaranglar dedim. Bu oynadan eshikka boraman haydab yuboradi. Yana shantajlik qilib men bilan urishdi deb. Kecha melisa chaqirib yubordi. Mana shu oynadan bolani tug'onmayapti deb suv qurib bo'lgan. 3 kun bolani suv quritdi bo'lishdi. 37 haftayu 3 kunida homiladorligi. Kelganimizda 19 noyabr kuni keldik. Suv ketish nimasi bilan keldi? Suv ketdi. Keyin roddomga olib keldi. Soat 10:30 atrofida edi. Keyin uje registratsiya qilishdi. Olib qolamiz deyishdi. Uje ko'ringlar dedi, ko'rishdi. Ikki palka ochuv deyishdi. Yo'q, hammasi joyda. Hech narsa qilmaydi. Suv ketsa, birinchi 12 soat bo'lsin, keyin kuzatamiz deyishdi. 20-chi kuni ertalab 11 da uje 12 soat bo'ldi. 12 soatda keyin kirdi deb ko'rdi deb, yo'q, hali yaxshi dedi. Oy ungacha uje rosa suv ketdi. Oy suv ketaveradi, ketaveradi. Nima vahima qilasizlar deyishdi. Bu yoqdan suv ketgani bilan orqa tarafda yana suv bo'ladi deyishdi. 20-chi kuni soat ertalab 11 da ko'rib, 12 soatda biza ko'rdi dedi. Ya'ni 24 soatda ham ko'rsa bo'laveradi, hech narsa qilmaydi deyishdi. Keyin kech payt o'sha 21-chi kuni 24 soat bo'lgandan keyin men aytdim, 24 soat bo'ldi, qaranglar bunga desek. Keyin anaqa qiling dedi, men hozir dori yozib beraman dedi, chiqib turing dedi. Kirvomizni chiqarib yuboribdi de. Bizani gapimizni eshitmayapti ular. Hech kim qaramadi. Qolgan boshqalarnikini qarayapti, boshqalarnikini tug'dirayapti. Nimaga immunni kelib doktorga gaplashib ketish kerak insonlar? To'g'rimi? Qanaqa holatda kelasiz, uni bilmaysiz-ku. Odamlarda bugun bo'lsa ertaga yo'q, yo'q holat bo'ladi. Nimaga immunni bular? Mana shu endi pul uchunmi? Nima uchun inson anaqa qiladi? Sizlar doktor gaplashganmisizlar deydi. Kirishingiz bilan, kelishingiz bilan sizlar doktor gaplashganmisizlar? Qaysi doktor ko'ryapti? Sizlar doktor gaplashganmisizlar? Yo'q, biz hech kimga gaplashmadik, bizda suv ketdi. Biz gaplashishga o'zbek qilmadik. Nima gaplashib keladimi bu yerga? Dardi bilan kelayotgan odam qanaqa gaplashib keladi? Hech qanaqa kasallanmas edi, hech narsa ham emas edi. Soppa-soq bolani bular kelib o'ldirib nima qilishdi bular? Bular hammasini qamashish kerak o'zi. Hammasiga pul kerak bularni, pul, dardi pul. Agar pul berganimda hammasini ko'tiga qarab qarardi ular. Hammasini pul bergani uchun qaradi bolalarini. Ularniki sog'lom chiqdi, chunki qaradi buni. Mana xotinim, bolalarim hech qaysi bir qaramadi. Tug'adi o'zi, tug'adi. Raz suv ketyaptimi? Kizirva qilish kerak bo'lmasa, etish kerakmi? Uni doktor qiladi, men doktormanmi men bu yerda? Pul berganiki hozir, zamon pul ko'targaniki. Etmadim menga raz kelib, pul ber bo'lmasa tug'dirib beraman deb, menim qaraymand deb. Pulini bermaymanmi? Moshinamni bermaymanmi? Hammasi pitir-pitir-pitir. Glavrach kecha kuni o'lgandan keyin men o'lgandan keyin bir 4 soatdan keyin glavrach xonasini ko'rsatdi. Boring glavrach bilan urush janjal qilsiz glavrach. Glavrach 3,5 soat kutdim. Glavrach o'zi yo'q. Qancha kam darding kam bo'lsa, shunda tug'adganga olamiz deyishdi. Keyin ertalab 8 da uziga olib borib kelishdi meni. O'ziga borib kelishdi. O'zichi yaxshi hammasi dedi. Uyda sizni ham bolani ham holati yaxshi deb aytdimi? Yaxshi deb aytdi. Keyin bolani yuragini eshitgani kirishdi. Ertalab medsestralar yuragini rosa aylantirib eshitdi. Keyin chiqib ketdi. Keyin 10 soat 10 da dardim uje boshlanib qoldi. Keyin
Bu 22-chi kechasi deb. Ha, kechaga. Ertalab keyin doktorlar hammasi kelganda tekshiruv bo'lgan paytda yuragini eshitdi. Eshitolishmadi yuragini. Yuragini eshitolishmadi. Keyin katta apparat olib kelishdi. O'shanda eshitdi. Bu rod zalda bo'layotgan xonada? Yo'q, palatada. Hali rod zalga olishmagan edi. 10:30, 11:00 olishdi rod zalga mana. Keyin rasa tepamda doktorlar ko'payib ketdi. Apparatda ana yuragi eshitadigan apparatni olib kelishgan, topa olishmadi. Keyin o'shani apparat tepasida turadigan ayol olib kelishdi. Rasa burab-burab bir-biriga mundoq qaradi. Keyin pastroqni eshitib, mana nimadir bordi, mundoq ko'zi bilan o'ynatdi. Keyin sirazi anuqaga olishdi mani rotzalga. O'tgan olganda rasa og'riqlar bo'ldi, tepamda hech kim turmadi. Hammasi boshqa joyda tug'dirishyapti. Ikkitasi tug'odi deb hammasi o'shlarning tepasida turdi. Men jon hamma yog'im og'rib ketdi. Zo'rg'a chidab baqirma deyishdi. Yotdim. Medsestra qo'yib qo'ydi tepamga. U ham bir kelib ketdi, tepamda turmadi. Ha, rodzalga olishuvdi. Rodzalda o'sha kapinitsa qilishibdi. Kapinitsani bilmayman nima qilib tashlagan. O'sha kapinitsadan keyin uje tashab qo'yishdi. Yotdi, dard bunga o'xshab og'ruv keldi, kuchanib anaqa qildi-da. Keyin qarashman, hech kim opajon menga kuchanma deyishdi. Kuchan kelyapti, nima qili? Ojon baqirdi. Siz qattan bildingiz, qattan ko'rdingiz uni tashab qo'yishganini, unga qarashmagan. Oynadan ko'rdim, men oynadan uzilganim yo'q. Faqat oynadan qarab turdi. Chunki rodzal birinchi etaj. Birinchi etaj. Oynadan qarab biz hech uzilmadi, chunki yonimiz bizani qo'yishmadi, kirgizmagandan keyin biz ko'rib turamiz deb. O'zi botga kelayotganlar hammasi tug'ayotganda rodzalda qarab turishdi, oynadan qarayapti bolasining holatini kirgizmagandek. Biz ham shuna qildik-da, oynadan qarab turdi, ko'rdi. Ko'rdi, kapinitsalar ulab qo'yishdi unga. Unga yotqizib qo'ygan, kuchan kelib, anaq og'ruv kelyapti. Palatada hech kim rodzal ichida qolmayapti-da. Keyin oynani taqillatdim. Qaranglar dedim. Anaqa bo'ldi, qarab boringlar, u bu kim yonda tursin desam, voy keldi dedi, deb medsestrani qo'yib qo'ydi. Medsestra kelib, voy anaqa o'zi shunaqa bo'ladi. Chuqur-chuqur nafas oling deyishdi. Belini ikki marta silab, yana chiqib ketyapti. Doktorlar boshqalarni tug'dirib yotishibdi. Palatada doktorlar ko'payib ketishdi. Anaqa qilyapti. Rodzalda ko'payib ketdi, odamlar ko'payib ketdi. Keyin ana yuragini anaqalari bilan, apparatlar bilan kirishdi. Keyin o'zilar bilan kirishdi. Tekshiradilar. Kirishdi-da 20 kishiga yaqin odam bo'lib ketdi. Hamma tug'diradigan akusherlar, zamlar, anaqalar hammasi keldi. Bu keliningizni tepalari. Kelinimni tepasida bo'ldi. Kelishdi-da uje bir-biriga qarab nima qilamiz endi deyapti. Qoshini uchirishib aytishyapti, nima bo'ladi deyapti. Keyin yurak urishini topolmaymiz biz deyapti. Yurak urgan topilmayapti, yurak yo'q deyapti-da. Men o'shanda tug'ilmagan qornida, bola hali qornida tug'ilishgani uspet qilmaganda bolani anaqa yuragini topolmaymiz deb o'zida anaqa qidiryapti bir-biriga yo'q deb anaqa qilyapti. Men imora ishora bilan oynaga temirga osilib olib, mana shunaqa qarab turibman holati. Keyin ikkitasi bir-biriga qarab endi qanaqa etamiz uydagilariga deb ishini oldi, turib gapirishdi. Nimani aytasizlar desam, yo'q shu nima. Butga kirish mumkin emas, o'shani deyishdi, ketishdi. Boshqa doktorlar keldi tepamga. Keyin bosh vrachi yan keldi. Kuchim qolmadi lekin men. Nima bo'ldi desam hammasi bir paytda dard bor edi. Bor edi. Hammasi bir-biriga qarab mundoq nimadirlar qilyapti-da. Nima bo'ldi desam ichmayapti keyin. Men bola chimay qotgan paytda bola nima bo'ldi desam bu narsa bo'ldimi deb bosh vrachiga ketsam sizga xishima deyishmaganmi dedi. Yo'q, nima ketsam bola nimadirga o'ralib qoldim. Ha, shunaqa o'xshayapti deb gapirdi bosh vrachi. Bosh ko'ringan paytda shunday sug'urib olishdi balani. Uje balani o'lib bo'lgan ekan-da. Bular bekorga ko'pchilik bo'lib yig'ilmagan ekan. Uje bola o'lib bo'lgan ekan o'sha rodzalda. O'lik balani qanaqa qilib bular tug'dirib oldi, qaray. Dard keltiradigan o'sha ukoli bilan faqat majburlab balani tug'dirishdi. Ichki ham, tashqi ham chok tushdi. Balani men ko'rib turibman, bosh kelyapti-da. Anaqa uyat bo'lsa ham bosh kelyapti balam.
shuncha ko'rinmayapti de, davay davay deyapti de, mana qo'li bilan mana qilib tortib olyapti balani, boshi bilan tortib olyapti. O'shisi bu bitta balani o'ldirish. Soppa soq kelgan o'zini oyoq bilan. Qarashmadi bular. Keyin sirasi qo'rqib oldim mush ko'tar qilish. Ana qarani chaqirdi, militsiyalarni chaqirishdi. Qo'lidan kelganini qilishganda bizani bola tirik bo'lardi, tirik qolardi. Ertalab kecham tirik edi-ku bolamiz. Unda ham yurib tirik edi bolamiz. Keyin o'sha anaqa qildi-da, yurga ekamda urishdi-da, o'sha anaqa qildilar-da, bering, bering, ko'rsin, ko'rsin deyishdi. Bolani olib ko'rdi, o'sha bola ko'karib muzlab yotibdi-da. Qornining ichida bola sovuq, bo'lmasa tushganda issiq tushish kerak-ku. Bola muzlab yotibdi, o'sha ko'karib muzlab, ko'zi ham ochilmaganda bolani hal. Boshqa bemorlar bilan ham xuddi sizdagi muomala qilishdimi yoki ularga boshqacharoq qarashdimi? Chunki hozir uyizdagilar bizani kelinimizga yaxshi qaramadi deb aytishyapti. Sababini gap oldindan gaplashib kelishmaganini ko'rsatish. Hamon o'zini doktori bor ekan. Hamma tepasi doktori turib, darzi boshlanganda сразу olib ketishdi. Kecha ham menda yo'q, biz gaplashmaganim shu man deb ham bitta doktor turmadi. Faqat almashib kelib turdi. Kecha dardim boshlanishidan oldin bitta suv bilan keldi. Uning ham tepasiga doktor turib, сразу seni kiserva qilamiz deb olib ketishdi. Yarim soat bo'lmasdan olib ketib qolishdi uni. Lekin u ham xuddi sizdagi suv ketib kelgan. Hozir qaynagachingizlar matkezga ukol qilingani va hozir oyog'ingiz yaxshi ishlamayotganini aytdilar. Buni og'riq qoldiradigan ukol qildim deyishdi oyog'imga. Oyog'ingizga qilish emas. Matkaga tikayotganda qilamiz deyishdi. Uchtami ikkita qilishdi. Tikish uchun. Nima ukolligini bilasizmi? Yo'q. Oyog'ingiz hozir qanaqa holatda? Yura olmasmi yo'qmi? Ertalab yurishni boshladi, lekin uyush halam ketgani yo'q. Sezmayapman. Tikchi ukol dori qilingani yo'q. Ayol kapelnitsada yotgan edi, chunki tug'ruq sustligi bo'lgani uchun akstatsiya ulangan ayolda. Keyin tug'ruq 9 santimetrda bu homila yurak urishi to'xtadi. Bola tug'ilgandan so'ng biz 1 minut ichida akstatsiya qilamiz. Mushsaga, mutirmishni. O'sha akstatsiya dori qilindi, yo'ldosh tushirib olindi. Yo'ldosh tushgandan keyin ayolda oraliqda yirtilish bo'lganligi uchun uni lidokain bilan mesni o'sha ostiga mesni qilib lidokain asosida tikib qo'yildi. 7-son tug'ruqxonasi bosh shifokori o'rinbosarining aytishicha, tug'ruqxonadagi har bir ayolning salomatligi doimiy ravishda nazoratda bo'ladi. Bolaning ham onaning ham yurak urishi har yarim soatda tekshirib turiladi. Bu holatda ham ona va bolaning holatida hech qanday o'zgarish bo'lmagan. Lekin tug'ish vaqtiga yaqin qolganda bolaning yurak urishi eshitilmagan. Masalan, hozir tug'ruq zalimizda ham muddatdan oldin qog'inoq pardasi yorilgan homilador ayollarimiz yotishibdi. Xuddi shu holatda birinchi kuni biz shu protokol bo'yicha olib borganimizda 24 soatgacha ayolni o'zining tabiiy tug'ruqli faoliyati boshlanishini kutamiz. Chunki tabiiy tug'ruqda boshlangan tug'ruqga yetadigani yo'q. Bola uchun ham, ona uchun ham. Endi tug'ruq faoliyati boshlanmasa, haqiqatdan klinik bayonnomalarimizga ko'ra 1 sutkadan uje oshiq bo'lish kerak emas. Biz uje tug'ruq yo'llaridan tug'dirishni o'ylaymiz. Dard davomida har yarim soatda bolani yuragi eshitilib turadi. Tug'ruq zalida tug'ruq doyalarimiz va tug'ruqni olib borayotgan shifokor tomonidan yurak urishi eshitib turiladi va monitoring qilinadi. Bu bizda tug'ruqni olib borish grafik ko'rinishi bor, partogramma. O'sha partogrammadan chekinish bo'lgan holatlarda biz chora ko'rishimiz mumkin, lekin yurak urishlari har kirganda eshitilib turilgan. Yaxshi bo'lgan? Yaxshi bo'lgan. Очередной mana keyingi navbatdagi yurak eshitishdi, уже topilmagan ayollar yurak urishi, bolani yurak urishi. Buni ayolning yaqinlari shifokorlar uning tabiiy tug'rug'i boshlanishini 12 emas, 24 soatdan ko'p kutishgani va bu bolaning nobud bo'lishiga olib kelganini aytmoqda. Bola sog'lom dunyoga kelishi uchun ayol ham, uning oilasi ham xalq tili bilan aytganda kesarva qilishga rozi bo'lishgan. Ammo shifokorlar unga ko'nmagan. 7-son tug'ruqxona bosh shifokori Zafarjon Ilhomovning aytishicha, kesarcha yo'l bilan bolani tug'dirishning o'ziga yarasha qoidalari bor. Qarang, o'zi tug'ruqni kesarva yo'li bilan olib borishga buni o'zi qat'iy ko'rsatmalari bor. Sababi agar bola ko'ndalang joylashgan bo'lsa, bola ko'ti bilan kelgan bo'lsa 50-50 bo'ladi yoki ona tarafdan qanaqadir qarshi ko'rsatmalar bo'lsa,
o tug'ruqqa kesir yo'li bilan olib boriladi. Agar suv muddatdan oldin ketgan bo'lsa, o'zi 18 soat kutishadi. Agar 18 soatdan keyin dard boshlamasa, profilaktika, septik, aslajenie, antibiotik qilishadi. Agar dard boshlansa, hech narsa qilishmaydi, undan keyin 24 soat. Bizdan chetdan suv ketgandan boshlab 24 soat boshlatamiz. 18 plus 6 bo'ladi. Va o'shanda 24 soat bo'ladi. Undan keyin o'shanda bu kechqurungi navbat bo'lsa, kechqurungi navbatchi shifokor ko'rib, shekas tayyor-tayyormasligiga qarab, undan keyin ular hal qilishadi. Shekas tayyor bo'lmaganligi uchun undan keyin ularga retsept asosida glandin ye yozib berishgan, undan keyin bular o'zligi olib kelishgan retsept asosida uni kechqurun, undan keyin glandin yeni qo'yishgan to'g'ri yo'llarini tayyorlash maqsadida. Mana hozir bu holatda prokuratura menimcha kelish kerak, ish qo'zg'atish kerak, jinoyat ishi ochilishga asos bormi, yo'qmi degan xulosa berish kerak. Hozir prokuraturaga murojaat qilinganmi? Chunki bular ekspertizaga hozir 5-chi shifoxonaga olib borishganida prokuratura xodimisiz borishgandi. Bizda har bitta tirik tug'ilib nobud bo'lgan bolaga va o'lik tug'ilgan bolaga 102 raqamiga telefon qilib xabar beriladi. Kelishdi. Biz xabar berdik. 102 kecha keldi. Hammadan tushuntirish xati. Mashinani qo'shimcha qiling. 102 raqamiga qo'ng'iroq qilingan. Men ko'rdim, so'radim, surishtirdim. 102 raqamiga qanday qo'ng'iroq qilingan? U meni ustimdan o'sha sizga boya ta'kidlagan bo'yicha 102 raqamiga bular janjal qilyapti. Turmush o'rtog'i oynalarni sindirib, janjal qilib, har xil og'izda turmaydigan haqoratlar bilan so'kib tashlayapti deb meni ustimdan yozib bergan. Meni kelib olib ketishmoqchi edi. Shu yerda gum boshlig'i, 4 ta uchastkovi, 1 ta oper, 2 ta PPS xodimlari kelib, o'zlari meni olib ketishmoqchi edi. Shoshilib meni nima qilib kelishdi-da, xuddi men jinoyat qilib, mana odam o'ldirayotgandek qilib meni olib ketishmoqchi bo'ldi. Men lekin xodimlarni ustidan nima qilmoqchi emasman, lekin bular yolg'on xabar bergani uchun nima uchun bular yolg'on xabar beryapti? Oldindan bular уже beryapti уже. Bu holat bo'yicha tegishli idoralarga murojaat qildingizmi yo'qmi? Qildim. Kimga yozdingiz, kimga bordingiz? Kecha 102 qilganimda uchastkovi, faqat uchastkovi tashlab beryapti. Ishni uchastkovi ko'ryapti. Uchastkovi aytyapti, prokuraturaga men ariza tushuntirish xati yozib bersangiz, topshiraman deydi. U qani prokuror kelish kerak bunday holatga? U kichkina narsa bo'lmayapti-ku, it o'lmayapti-ku, to'g'rimi? Prokuror kelish kerak. Men so'rayapman, prokurorskiy chaqirib beringlar desam hozir. Bu yoqqa olib boryapti. Kimga telefon qilib aytdingiz? 102 ga ham aytdim, uchastkovi o'ziga ham aytdim. Prokurorskiy chaqirib beringlar, prokurorskiy bu desam, prokuror kelmas ekan. Prokuror kelmas ekanmish. Nima kelmaydi? Bolani o'ldiryapti-ku bular. Qaramasdan o'lyapti-ku bola. To'g'rimi? Kelish kerakmi? Bu narsa haqli bormi? O'zi bu dunyoda. Ochiqlik qani ochiq? Bu yerda ochiqlik emas, faqat pul bo'lsa yopilyapti. Tug'ruqxona shifokori va ayolning yaqinlari bola nega o'lik tug'ilganini bilish maqsadida 5-chi sonli shahar bolalar klinik shifoxonasiga borishgan va boladan turli namunalar olingan. Shifoxona bergan patologanatomik tashxisning dastlabki xulosalarida homila 40 soat suvsiz qolgani aytilgan. Gipoksiyadan keyingi miya yumshashi, reanimatsiyadan keyingi o'pkalarning havo bilan to'lishi, venoz qon tomirlarida qon to'planishi va organlarning distrofiyasi, yurak bo'shliqlari va yirik tomirlarda qoramtir suyuq qon, ichki organlarning shilliq va siroz pardalarida mayda qon ketishlar. Shifokorlarning aytishicha 5-sonli shahar bolalar klinik shifoxonasida bolaning turli to'qimalardan olingan namuna javoblari e'lon qilinadi va bola nima sababdan o'lik tug'ilgani aniq bo'ladi. Bu ish esa 2 hafta vaqt oladi.